Assalomu alaykum, omadli kanalining hisoblashlarga ashaddiy obunachilarimizni kuzatgan akalarim, mana sizlarga 3 ta qisirimiz bor. Hammasi yuvoshlik, yuvosh, o'ta yuvosh. Dastavkasi vodiydan masalan kelishaveradi bemalol. Qashqalarida. Endi bag'ini tishlarini ochib, ko'rsatib bemalol ko'raverasizlar. Mana akam ma'lumotini beradi. Beravering. Ma'lumotini beradi akam endi, ketdik. Keling uka. Birinchi mashina ma'lumotini berib o'taylik. Qashqa molimiz uka. Qashqa. Ikkinchi yo uchinchi qorin. Hop. Mana uni qarang, yuvoshligini janavorni qarang. Bu qatala emas. Buqatala bo'lib qolibdi u ham. Bir kunda tushadi. Nomos olgan odam qochiradi. Bir kunda qochadi. Uni qarang, suti. Yerga uvol qilmang. Boshqalarni ham 7 litr suti bor. ko'rsatay. 7 litrga. Keling, tishini ochib ko'rsataylik. Tishidan olib o'taylik. Mana aka. Mana uka, tishini ko'rib olishsin. 8 yurak. 8. Katta katta 8 ta. Hop. Keling, ikkinchisini. Mana kichkina zo'rg'a bor. Sigirni. Bu ham tayyor, rosa talab qo'ysa qochadi. Bo'ldi. 8 yurak. Bo'ldi. Qaysini aytaman ma'lumotini beraylik. Mana ham tishini ochib beraylik. Yana bor. Mana tish. Ha, ana. Mana akalar. Bo'ldi, yetar. Keling, yaqin ekan bering. Mana akalar. 8 ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Qaysidan boshlaymiz? Qashqadan ma'lumotini beraylik. Qashqadan o'tavering. Sog' bo'ling. Mana ko'rsatay. Yonimizni. Mana akalar. Yekisizlar. Mana Mana so'raganlarga 7 litr suti bor. 7 litrga oyoqlari stakan tuya. Yuvoshligi o'ta yuvosh, sog'ib ko'rsatiladi. Bo'ldi. Narxiga yana pul qo'yamiz. Narxiga ko'p, 17 demayman, 16,5 million xayri bor. Bobaga akalar olib qo'yib ko'rasizlar, bunisiga talashmas ekanman. Bo'ldi, bayronim, endi bunisiga kelamiz. It boshi ham zo'r ekan mollar. Mana ko'rsating. Bu ham 3-qorin. 10 ta suti bor buni. 10 taga. Yelinlarni qaranglar. 8 taga. Eti normalniy so'rashgan talabi bor. Nasıl talabi bor? Ketaver. Janavorni mashalloh besh akalar. Go'zallaymi bo'lsa emizaveradi. Sho'radi. Go'zay bo'lsa emizadi. Emizadi. 10 litr sut sog'ayapti dukonda. 10 litr. Ye, olishaveradi. Bog'i atalay desa bemalol 12 taga chiqadi. Yaxshi boqsa 15 taga ham chiqib ketadi. Xo'p. Akalar endi sariq molimiz shevet aka, oq tumshuq aka. Narxi ayting. Bomba qilib bering. 18-19 deyish yo'q. Yo'q, unaqa narxi. 17 million so'm xayrini qilib beraman. U qarang, yuvoshiga qarang janavorni. Bunga ham taraf qo'yamiz. Uni hammasida bir xilcha. Bo'ldi aka, nargisini ko'rsatib bering. Nargisi ikkinchi qorin ekan. Ikkinchi qoringa. Mehnatini qilib bersan akalar bu mollar. Rahmat talab, uchovi ham talab aji. Uchovi ham talab bo'lib bir kunda. Bo'ldi aka. Uchovini birdaniga hozir mana ketdi akalar. Sakrayman deyapti. Uchovini bir joyga olgangachi? Yo'lida qilib 49 million so'mga dastavka qilib beraman. Uchoviga. Bir joyga olganga. 50 ham emas, 49 ga. Dastavkasi akalar o'ylamanglar, uylaring bo'lsa bo'ldi. O'zbekiston bo'ylab. Uchovini olganga O'zbekiston bo'ylab bittasini olsa O'zbekiston bo'ylab o'sha 52 million xayrini qilib beramiz. Vodiyga 49 million so'm xayrini qilib beramiz. Bo'ldi aka. Endi sog'ib ma'lumotlarni beringlar. Bismillah. Katta akalar. Akalarim o'zbek Iydirish shart emas. Mashalloh deb qo'ysa, kelyapti desa bitta ko'rsating. Qo'l teshiga tusharkan. Nima deyapsan demaydi. Sog'ib ko'rsatib beraman hammasini. Bir, bittasiga olib sog'inchi aka. Mana. Bir. Uyga tashiydi. Artizan. Mana. 2 3 4 4 4-chi mana akalar. Sog'ib beramiz oxirgi. Yuvoshlik o'ta yuvosh ekan akalar. Ularimiz yuvosh. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkinchisini ko'rsatib. Bo'ldi, ketdik. Kel. Tashlanib. Kel. Keling, olib keling kamerani. Ketdi. Janob, kameradan qo'rqyapti bu. Kamerani uzoqroq olib. Mana akalar sotki bo'lsa olyapti. Bilmayman. Akalar bemalol bog'larni aloqa chiqarsa, bitta like bosib поддержка ni aytiraverasiz. Поддержка sizlarni akalar video akalar. Podlista qilib bemalol aloqa chiqarsa akalar, yoqsa like bosinglar, yoqmasa kommentariy yozinglar. Akalar aloqa chiqarsa, bitta like nomerda ekran chiqarib beraman. Bitta like bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat. Пока. Qolgan ma'lumot aka dadam bilan kelishamiz. Hammaga rahmat. Пока.